plastik kirurgiyada ikkita yo'nalish bor. Birinchisi rekonstruktiv kirurgiya, ikkinchisi estetik. Burunni cho'qqayib tepaga ko'tarilishi, qanotlarni kengligi va burun kataklarini ikki xilligi burunni shaklini estetik jihatini chiroyli qilish maqsad qo'yilgan. Kirurglar stressga chalinuvchi insonlar hisoblanadi. 3 kunda 70 ta, 75 ta bemorlarni operatsiyaga qo'yardi. Mahalliy anesteziya qilish, ya'ni bemor xushida bo'ladi-yu, lekin og'rislantirish mahalliy o'tkazilmadi. Me'yoriy holatda bir men burunni tegib, mana tortilgan holatda bo'lish kerak. Davlaniya boshqatdan olching, bosing. Tikilayotganda bu kesim o'tkazish mumkin emas. Boshqa nima ko'p qilmayman, xudo xolasa. Bu hammasi joyida. Assalomu alaykum azizlar, MedOz kanali orqali biz bugun to'g'ridan-to'g'ri operatsiya jarayonlarini sizga taqdim etishga intildik. Albatta, operatsiya biroz hayajonli daqiqalarni o'z ichiga oladi. Ko'rib turganingizdek, biz ham tibbiyot tomonidan sterillangan kiyimlarni kiyib olganmiz va kameramiz bilan to'g'ridan-to'g'ri sizga taqdim etishga harakat qilamiz. Demak, bugun mahoratli jarroh Asror Yunus tomonidan amalga oshiriladigan operatsiyaga guvoh bo'lamiz. Marhamat, sizlarni ham taklif etamiz. Hurmatli muxlislar, bugungi hal qiladigan muammomiz, ya'ni plastik kirurgiyada ikkita yo'nalish bor. Birinchisi rekonstruktiv kirurgiya, ikkinchisi estetik. Bizning Medas klinikamizda ikkala yo'nalish birga yo'lga qo'yilgan, ya'ni bemorlarda birinchi xastalik, ya'ni tug'ma nuqson bo'ladigan bo'lsa, buni lab plastikasi, ya'ni plastika Miller usulida o'tkazilgan va bemorimiz katta yoshga kelganda estetik jihatini ham to'g'irlashga muvaffaqmiz. Ya'ni qolgan azgina defektlar, ya'ni kichkina bo'lganda chandiqlar yoki burunni nomutanosibligi yoki burunni kengligi va shunga o'xshagan estetik jihatlarni katta hayotga bemorni tarbiyalash uchun yoki tayyorlash uchun bemorda kosmetik kompleks, ya'ni o'zini tashqi qiyofasidan qimtinishni yo'qotish maqsadida bemorda operativ muolajalar o'tkaziladi. Hozirgidek aytib o'tganimdek, yoshli chaqaloqli paytlarda lab plastikasi o'tkazilib, Miller usulida, ya'ni labni to'liq butunligini kamomatini yo'qotilgani, lekin hozirgi kunda bemorga tavsiya etiladigan nima? Burunni cho'qqayib tepaga ko'tarilishi, qanotlarni kengligi va burun kataklarini ikki xilligi labni shu operatsiyada o'zini kamomati bo'ladi. Shuning uchun lab plastikasidan keyingi holat deb tashxis ham qo'yiladi. Ya'ni dugakupidona deymiz, ya'ni labni ayriligini, chandiqlarni yo'qotish kamomatini bemor kattaroq bo'lganda, bularni hozir yoshlari 14 yoshda, shuni amaliyotini bajaramiz. Ya'ni maqsadimiz nima bo'ladi? Labni yon tarafidan qaralganda nisbatan tabiiy, ya'ni me'yoriy holatdan yuqoriga ko'tarilganligi nazorat qilinadi. Ikkinchisi, labni ayriligi, ya'ni kamonligi yo'qolganligini uni to'g'irlashga harakat qilinadi. Uchinchi maqsadimiz bemorni labida hosil bo'lgan ko'zga tashlanadigan kosmetik defektga yoki bemorni qimtinishiga sabab ayrim holatlarda bo'ladigan chandiqni yo'qotishga qaratilinadi va eng kerakligi bemorlar hali burun katagidagi holat, nafas olishga qiyinchilik tug'iladigan keyingi yosh katta hayotga tayyorlash deganimiz burun orqali nafas olishni yaxshilash uchun burun to'sig'ini to'g'irlash va undan orttirilgan to'g'aylarni burunga ustun qo'yib va burunni shaklini estetik jihatini chiroyli qilish maqsad qo'yiladi. Shu ish maqsadga muvofiq deb bilinadi va bolalarni 13-14 yoshli arafasida qilinadi. Aziz muxlislar, to'g'ridan-to'g'ri eksklyuziv operatsiya jarayoniga qadar biz jarroh bilan suhbatlashamiz. Asror aka, qanaqadir baribir necha yil tajriba bor, lekin shunga qaramasdan hayajon bo'ladimi har safar mana operatsiyaga kiryapsiz? Operatsiya jarayonida xirurgda xavotir bo'lishi bu mas'uliyatni sezish. Ya'ni operatsiya o'tkazishdan hayajon bo'lmaydi, chunki u har kuni qilib yurgan ish. Mana oddiy misol, mashina haydaganingizda tabiiy holat, to'g'rimi? Lekin mashina haydashi mas'uliyati, ya'ni hech qanaqa avtoavariyaga uchramaslik degandek, bizda ham operativ muolaja bemorga og'irlik o'tkazmasin, psixoemotsional bosqichlik keltirmasin va qilingan ishda u xursand bo'lib, ya'ni o'tkazilgan muolajada minnatdor bo'lishligi. Mashin mas'uliyati hayajon keltiradi. Ya'ni bir karra o'ylanadi, qilingan ish har doim yengillik bilan o'tkazilinadi. Ya'ni har gal nima qilinmoqda, qanaqa va nima usulga, ya'ni har bir bemorga yondashish individual.
bu klonga o'xshab bir xil operativ muolaja bo'lmaydi. Bu estetik yondashish ham aynan shu. Yuzuk tuzilishi vizual bir holatda, ha? Albatta. Mashina haydash haqida gaplashdik. Mashina haydaganda ham qanaqadir nechtadir muskullar, funksiyalar miyada ishlaydi. Operatsion jarayonda qanaqa? Kirurglar stressga chalinuvchi insonlar hisoblanadi. Kirurg uchun kasb kasalligi bo'lgan bu bo'yin osteoxondrozi. Kirurg uchun doimiy o'tirganligi uchun yelkalarning qotishi, aqli rivojlanish, aqli ishlash ko'proq bo'lganligi uchun gipertension sindrom deymiz, ya'ni chirpnoy davleniya, qon bosimi kasalligi. Bir kunda nechta operatsiya amalga oshirsangiz bo'ladi? Imkoningiz. Bizlarda ustozlarimiz Koreyada bo'lardi va O'zbekistonda shu sohani rekonstruktiv xirurgiyani rivojlantirish uchun 3 kunda 70 ta, 75 ta bemorlarni operatsiyaga qo'yardi. Ya'ni bir xirurg uchun 6 ta, ya'ni maksimal darajaga chiqqanda davrimizni 6-da, 7-da operatsiya bir kunda o'tkazishimiz mumkin. Lekin bu juda katta nagruzka. Bu xirurg unaqa doimiy ishlashga imkoniyati yo'q. Davomiy har kuni qilinadigan amaliyot bu 2-ta o'rta hisobdagi operatsiya hisoblanadi. Bo'ldi. Sizlarga albatta omad tilaymiz. Xana qilmasdan bu jarayon tasvirga tushira olamiz. Bo'ladi. Bu me'yoriy holat hisoblanadi. Bu bizga ruxsat beradi. Bu yerda xirurg va bemorni orasida analizga qarab turib, bemorda anesteziya usulini tanlash qilinadi. Bemorimiz qiz bola, 14 yoshda, aqli raso, aytgan gapingizga idora qila oladi. Shularni hisobga olib va bemorni suhbat o'tkazilgandan keyin mahalliy anesteziya qilish, ya'ni bemor xushida bo'ladi-yu, lekin og'rislantirish mahalliy o'tkaziladi. Shu holatni operatsiya o'tkazish reja qildi. Hozirgi siz ko'rayotgan jarayon, ya'ni operatsiya tayyorlash. Qo'rqmayapsanmi qizim? Malayets. Chizmalar o'tkaziladi va chizmalar asosida anesteziya va so'ng kesim va operativ muolajalar. Ko'zlar qurimasligi uchun doim biz fizrastor deb, ya'ni natriy xlorini 9% lik eritmasiga namlangan holatda vlažni salfetkalar, ya'ni namlangan salfetkalar qo'yish maqsadga muvofiq topamiz. Svetni yorqiroq qilinglar, lupam tushirib yuboringlar. Ko'zim tepasida turibdi lupa. Dizayn degani nima degani? Ya'ni bemorni operativ muolaja o'tkazish uchun kesimlar o'tkazishdan oldin har birini geometrik chizmalar o'tkazib, tekshirishimiz zarur bo'ladi. Ya'ni lab, burunni qaysi mutanosibligiga olib kelishimiz kerakligini hisobga olamiz. Bu yerda asosan bizlarga kosmetik nosozlikni keltirib chiqarayotgan narsa bu chandiqlarni namoyon bo'lishi, ya'ni chandiq bo'lmay iloji yo'q, lekin uni qay darajadagi va qaysi holatga olib kelishimiz mumkinligini hisobga olib ishlaymiz. Ya'ni operativ muolaja o'tkazilgandan keyin operatsiyalardan keyin nozik chiziq darajasi, ya'ni soch tolasidagi chiziqdagi shiramlar bo'lishi bu tabiiy holat. Buni inkor eta olmaymiz, lekin undan qalin bo'lishi yoki hozirgi holatda burun kolumellasi deymiz, u tortilish hisobiga mana me'yoriy holatda mana men burunni tegib, mana tortilgan holatda bo'lish kerak. Bu tortib turibdi. Mana mashlarni bo'shatish, labni kamomat, ya'ni tortilib turganligi va labni bo'shatish imkoniyatini qilish birinchi maqsadga muvofiq. Boshin sal orqaroqga qilgandek qizim, aziz ochasjon qizim. Lablarni ikkiga ayrilganga o'xshab, xuddi glos holatiga o'xshagani, bizni ham yangicha dizayn, ya'ni VI flap deymiz. Mahalliy anesteziyada bemorlarni operatsiya qilish shifokor uchun o'ziga yarasha mas'uliyat talab qiladi, ya'ni doimiy holatlarda hamshira bilan yoki assistent yordamida monitoring. Mana shu 2-3 sekundda qizim, mana shu 1-2 dorim kirib olsan, keyin sezmaysan, xo'p? Alloh, Alloh. Aytdim-ku, kelishdi-ku, Alloh deb turamiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Doimiy bemorni monitoring qilib turish kerak bo'ladi, ya'ni puls, davleniya, bemor holati, psixomotor operatsiyani o'tkazishga
layoqatligi. Tuzumsan qizim? Voy amaklaring emas. She molodets qiz ekan deyshot. Naryoda jurnalist oping bor-ku, sal qoldi, qochib ketdi layoqqa qarab. Voy, uku qotgandan qo'rqaganini bilmayman. Operatsiya qanaqa ko'rakanini bilib. Shunaqami? Subhanalloh. Her bir shifokorni vaqt davomidagi, ya'ni tajribasi asoslangani bo'l, bo'l. Mana mana shu joyi eng qiyin edi. Bo'l. Men tugatib oldim shatini qizim. Vaqt davomidagi o'tkazilgan natijalar. Menga quloq solishga harakat qilasanmi qizim? Qo'rqmaysan-a? Hozir sezmaysan shu joyni? Uje sezmaysan? 1% lidi deki. Ha, 1%. Konsultatsiya vaqtida qaysi anesteziya uslubini qo'llashni fikrlagan edi va bemorda mahalliy anesteziya hozirgi vaqtda 1% lidokain bilan jarohat joyini lidokain bilan anesteziya qildik. Qiynalmadingmi qizim? Qo'rqinchli emas ekan. Bo'ldi, mana mana shu eng qiyinchilik joyim shu edi. Shu ukolda ninalar bor edi-ku. Shuni sezardim. Boshqa nina ukol qilmayman, xudo xolasa. Bo'ldi, hammasi joyida. Hozirgi holatimiz, ya'ni bemor bilan konsultatsiya vaqtida qaysi anesteziya uslubidan foydalanishimizni fikrlaganmiz va bemorda mahalliy anesteziya uslubini tanlaganmiz va shunga monan bemor javob bera oladimi, shifokor shunga yarasha ish qila oladimi, ya'ni bemor hech qanaqa stresssiz, qiynalishsiz muolajani o'tkazadimi degan savolga javob berishimiz kerak. Eng qiyin joyimiz operatsiyadan oldin bemorni dizaynini chizgandan keyin anesteziya o'tkazish. Mana hozirgi holatda bemor anesteziya to'liq o'tkazildi va monitoring, ya'ni bemorning qon bosimi, pulsi, o'tkazilayotgan muolaja yetarli darajadami, jarohat, ya'ni yara operatsiya qiladigan o'rnimizni og'riq sezadimi yo'qmi, shularni ko'rishimiz kerak-da. Bemordan gohida anesteziya qilingandan keyin 2 minut, 3 minut kutish kerak bo'ladi, ya'ni lidokain to'g'ri maromaga yetishligi uchun. Ikkinchisi bemordan so'raladi. Qizim, og'risa aytasan, xo'p? Og'rimayaptimi? Og'rimayapti. Ya'ni mahalliy anesteziya bemorning psixoemotsional holati me'yoriy holat bo'ladigan bo'lsa, anesteziyada hech qanaqa og'riq sezilmaydi mahalliy, faqatgina uni ruhiy holatini saqlay bilish kerak bo'ladi. Mana shunaqa davomiy gaplashib turish, suhbat o'tkazish va operatsiyani yengil muhitda, ya'ni goh holatlar plastik operatsiyalar o'tkazilayotganda muzika qo'yib o'tkazilinadi, bemor bilan gaplashiladi, hayotiy fikrlarni va shifokor o'zining ishini qilib boshlaydi va muolaja 2 soat tugagandan keyin bemor narkozdan uyg'onish shart emas, ya'ni uje sog'lom. Ikkinchisi, ortiqcha muolaja o'tkazilmagandan keyin ortiqcha dori-darmon vositalari ham kerak emas degani. Bemorni operatsiya muolajasini boshlashdan oldin monitoring qilib ko'rsatish kerak, ya'ni nima holatda qon bosimiz, puls saturatsiyasi. Davleniya boshqatdan o'lching, bosing. Молодец. Ahamiyat beradigan bo'lsa, mana saturatsiya deymiz, ya'ni miyaga, ya'ni mayda qon tomirlar kislorodni ham organizmni to'yish, aynan miyani kislorodga to'yinishi 90% ni tashkil etyapti, bu yaxshi. Puls o'zi 87, o'zi normal holatda 62 deb isbotni, lekin operatsion jarayonni hisobga olib va bizlarni lidokainga qo'shilgan adrenalinni hisobga olganda bemorda yurak urish soni, ixtiroz, hayajon va bizni adrenalin dorimiz hisobiga 82, 85 bo'lishi bu normativ holat. Va bemor har doim bizni gapirganimizda nimandir kutadi, og'rini kutadi yoki boshqa jarayon. Uni biz suhbatlashib bilishimiz mumkin. Qon bosimi mana hozir ahamiyat beramiz, 114 ga 71. Bu me'yoriy holat hisoblanadi. Bu bizga ruxsat beradi. Qo'rqmayapsanmi qizim? Menga ruxsat berasanmi, bir ikkita narsalarni chizib o'lchab olaman. Chizaman qizim. Hozirgi qilinayotgan jarayon chandiqlarni bartaraf etish va reviziya qilish deyiladi. Scar revision deyiladi yoki anatomik holatida yuqori lab aylanma mushaklari musculus orbicularis oris deymiz. Qay holatda operatsiyadan keyin tikilgan, shuni reviziya qilib va bo'ladigan kamomatini mutanosiblikka olib kelish. Ya'ni o'sha tabiiy holatda sizning bizda qanaqa holatda, ya'ni tikilganda mushaklar
kanyesi bok tikilgan holatda bo'lish kerak. İkincisi, bizning harakatimiz estetikani hisobga olgan holatda yuqori labni o'rtasida filtrum, ya'ni botiqlik mavjud. Uni bizning ustozlar har xil yo'nalishda 40 yil davomida o'rganishgan. Ya'ni birinchisi, mushaklar chuqurligini hosil qilib va maxsus choklar qo'yish. Ikkinchisi, quloq o'rtasidan qonxadan tog'ay olib, tog'aylikni bo'shliq, ayrilikni hosil qilish. Har bir metodikaning o'ziga yarashi ahamiyatli, muhim va foydasizligi ham mavjud. Shuning uchun rekonstruktiv operatsiya o'tkazilayotganda doim bemor holatlar bunga kelyapti. Shu ishlarni birinchi etap mobaynda qilsa bo'lmasmidi degan savolingizga xirurglar skulptor, ya'ni haykaltaroshdan farqli bo'laroq qon tomirlar bilan ishlashadi. Bu degani, ya'ni labni o'rtasidagi shu holatda qon tomirlar mavjud. U tikilayotganda bu kesim o'tkazish mumkin emas, chunki to'qimani nobud bo'lishiga olib keladi, nekroz deymiz bizning tilimizda. Hozir ikkinchi etap u to'qima tiklanib, yon atrofidagi qon tomirlar o'sib kirgandan keyin keyingi kirib yurish operatsiyadir, ya'ni etapligi shundan kelib chiqadi operatsiyani. Plastik xirurgiyada har bir bemor bilan ishlanayotgan holat jabha deb hisoblanadi va o'ziga yarasha musbat, ya'ni plus taraflari bo'ladi deymiz. Ya'ni nima demoqchisiz? Aynan filtrum sizda filtrumni hosil qilish yoki plastikasida bemorni bizga mushaklarni ishlatgan holati kerak bo'ladi, ya'ni kulishi. Hozir shuni tekshirish uchun bitta kulgan qizim. Kulgan, kulishga harakat qilgan. Malayz, yana bitta kul. Malayz. Ya'ni aksariyat ko'p xirurglar estetik xirurglar, ya'ni ahamiyat beradigan xislatimiz kulgandagi bemorni holati va mushaklarni ishlashi degandek bizlar uchun bu holatda bemor mahalliy anesteziyada bo'lgani ancha afzalroq. Ya'ni bizlar aytgan komandalarimiz kulga yoki mushaklarni qaysi qismi bo'shashi kerak bo'lgan holatini o'rganib chiqiladi. Bu xirurg uchun ancha yengillik yaratadi. Bu hammasi joyida. Bugungi palatada olgan bemorning holati, ya'ni amaliyot deb nomlansa, ketma-ketligi simultan operatsiya turlariga. Bir operatsiyani ikkinchisi operatsiyasini munosib mutanosiblashtirish mumkin, ya'ni birlashtirish mumkin degan xulosaga kelganmiz. Ya'ni bemorda tug'ma nuqsonlardan keyingi bo'ladigan muolajalar yoki operatsiyalarni sonini ko'paytirmaslik, effektivligini oshirish maqsadida birdaniga labbi qizil qaymasi deymiz, ya'ni keyin labbi terisi sohasidagi shramlarni yo'qotib va unda har xil mushaklar nomutanosibligini, burun kataylaridagi o'zgarish va burun uchidagi tortilishlarni hammasini yo'qotish simultan operatsiyamiz turiga kiradi, ya'ni birdaniga 3ta jabhani bitta qilib, ya'ni labbi ichki dunyosi, lab ichki qatori, lab usti va burun operatsiyalarini birgalikda qildi.